Konsertimizni boshlanishi barchangizga ma'qul keldi degan umiddamiz va ana endi sizlarni barchangizni Marvel Studio'ga taklif etish arafasidamiz. Siz sevgan va kuzatib boradigan qasoskorlar filmi qahramonlari e'tiboringiz markazida ko'rinish berish arafasidalar va bu qahramonlarni gavdalantiradigan ijodkorlarni siz yaxshi tanishga ulgurdingiz degan umiddamiz. O'z muxlislar mehrini qozonishda davom etayotgan va ko'pchiligingizga yaxshi tanish bo'lib qolgan yigitlar Kosmos jamoasi. Kosmos. İbi Men o'rgimchak odamman. Men Amerikada butun New York bo'ylab uchib yurardim. Lekin O'zbekistonga kelib, bitta Nesvan uchib tushib, qolgan joylarda taksida yuribman. Semirib ketganim qaranglar. Qanaysan? Zo'rmisan? Nima ish qilyapsan? Men bo'lgan bilan kafe terib yuribman. Bu mashhur bo'lgan bilan odamlarni urib yursang bo'lmaydimi? Bera keldim. Bittasini bir urgandim ustimdan yozib berdi. Haligacha sutmasiz yuribman mana. Assalomu alaykum. Ha, buloyim bo'lib qopsiz. Siz bunday jahlingiz chiqsa birdan qatarib ketardingiz. Men o yerda jahlim chiqsa qatarib ketardim. Bu yoqqa kelib bildim. Xo'p, akajon aytganingiz qilamiz, katta bo'lib ketayekansan. Lekin zo'r narsani o'rganmisiz o'zbeklardan? Ha, o'zbeklardan men g'iybat qilishni o'rgandim. G'iybat tugab qolsa-chi? Ana shu g'iybat tugab qolsa, g'iybat tugab qoldi deb g'iybat qilayotgan bular. Hey, qayerdan kelyapsan? Urgutdan. Nima qilyapsan Urgutga? Urgutda uchishni o'rganib kelyapman. Urgutliklar uchish ekanmi? Iya, hamma uchuvchilar Urgutda-ku. Sajna Urgutinga uchib yurur, tushundingmi? Sen nima qilib yuribsan? Man, turlarim zoya ketmasin deb tikuvsa qochib oldim. Mana bu kiyib yurgan kiyimlarning hammasi mani ipimdan tarqagan. İpdan tarqagan. Kiyimlarni tarqatguncha. Odamlarga yordam ber. Yordam beryapman. Nima yordam beryapsan? Nesvan Tomay chiqyapman. Pasta bo'laydigan nohaqliklarni tepadan kuzatib turibman. Kuzatma, yordam ber. Bu yerda tepadagilar kuzatayotgan, yordam bermayotgan. O'zing nima ish qilyapsan? Man tor ko'chalar, tor miyalar, tor kiyganlar. Xullas tor narsalar bilan shug'ullanib. Aha. Endi meni tor deb chaqirmanglar. Bu yoqqa kelib men torman desam, ha bir kengaytiraylik deydi. Kecha men Munisa Rizayevani ko'rdim. Nima qilib yuribsan desam, xalqning xizmatini qo'yibman dedi. Ke deb uyimga chaqirsam, xizmatimni qilmadi. Sen undan ko'ra mana ko'chadagi bizdagi mintlar, mana ko'chada ichib-chayib yurganlar, mana yomon qizlarga qarshi kurasang bo'lmaymi? Men ular qarshi kurassam, xalqmas uchastkoy bo'lib qolaman-ku. Tor ko'chaning tor yo'lchasi. Uzr. Alo. Da, torman, torman. Yo, boshqa tor. Anomerga qarab telefon qilinglar. Tor ekan deb qilavermanglar-ku. Ebe. Tor shu bolg'angni osiltirib yuraverasanmi? Bolg'amga til tekkizmasan. Buni sihrli kuchi bor. Ayag'i. Shunda qotaman o'zimga qaytib keladi. Ayag'i, bo'lishi mumkin emas. Tamoshaqi. Asam o'ynamay. Ko'rdingmi? Men bilardim raqibim oldindan nima ish qilishini. Jigarimga tekkiz olmadi-yu. O'rgimchak odam o'z davrida eng zo'ri, eng zo'ri. Mana har bitta otgan to'rim pul. Fitting 100 dollar. Fitting 100 dollar. Fitting 500 dollar. Bizga muhim vazifa bor. Qanaqa? O'lmas kashay bizni qizni o'g'irlab ketgan. Biz uni qutqarishimiz kerak. Davay, davay. O'lmas kashay bo'la qolgan. O'lmas kashay bo'la qolgan. O'lmas kashay, o'lmas kashay, o'lmas kashay bo'la qolgan. Hey.
Men O'zbekistonga yovuzlik tarqatgani keldim. Birinchi bo'lib qariyalarning pensiyasini vaqtida bermayman. Ha, bu yovuzlik bularda bo'lgan. Bo'lgan. Bo'lganmi? Ha. Unaqada Toshkentdagi uchastkalarni buzib tashlayman. O, o'lmaskan shu bu hokim bo'lmoqchimi deyman-da? U yovuzligan bo'lgan bularda. U ham bo'lganmi? Ha. Unaqa bo'lsa, GM kompaniyasini sotib olib, buni yoqib yuboraman. Ey, sen aniqlik kiritu. Yomonlik qilmoqchimisan, yaxshilik qilmoqchimisan? Yomonlik qilmoqchiman. Yaxshilik qilyapsan, chuchmel. Kim bu? Bu qiz, qolganlarni bilmadim. Nimaga o'g'irlading buni? Faqat shu qiz menga mos. Bu ham o'lmas, men ham o'lmas. Nimaga o'lmasi? Sen ham 8 ta tug'ib ko'r, keyin bilasan nimaga o'lmasligini. Bu qizni men qutqaraman. Men qutqaraman. Men qutqaraman. Hoy, bitta-bitta qutqar, bo'lmasa keyin bu qizni doktor ham qutqara olmaydi. Unda birinchi men qutqaraman. Ochat! Kapitan Amerika dokumentlarni ko'rsat. Sizlar yana forma o'zgartirdinglarmi? Abu palkada mashinani to'xtatdinglar, endi qalqonda neudobni emasmi? Yaqinda yo'l chetida zontikda tursanglar kerak. Bu qalqonni nimalarga qodirligini bilasanmi sen? Yo'q. E, dushman o'qsa, bunda o'qlarni qaytaraman. Agar qornim och qolib qolsa, bunda oshsiz yeyman. Agar yana dushman o'qib qolsa, men osh to'g'ilib ketgan qaranglar. Kapitan Urgut, o'ting o'zim gaplashaman. O'ting. Ey, o'lmas kalkashey. Meni kal dema, O'zbekistonga kelib sochim to'kilib ketdi. Shu soch to'kilishi nimadan o'zi? Haqiqatan mana qara, havo yomon bo'ladi-ku. A, B vitaminlaring kamayib ketadi, immuniteting tushib ketadi, tomirlaring kengayib, soch tolasigacha. Tushunmayapsizlar? Yo'q. Dadam kal. Immunitet, molekula, palekula deydi. Sen meni chalg'itma, bu qiz meniki. Bu qizga erishing uchun tog'lardan, bog'lardan, sahrolardan o'tib menga oltin mo'ynani olib kelishing kerak. Bu mo'yna gaplaringni boshqalarga aytasan. Men xalqman. Suyakkor vording. O'lsam kerak. Agar o'lsam, saltanatimga ko'z quloq bu. Chunki quloqlanishi yaxshi bo'lyapti hozir. Xo'p. Meni o'rnimga faqat sen munosibsan. Meni o'rnimga saltanatimga. Men o'lmas kashim ahmoq. Sen hozir noto'g'ri ish qilding. Ko'rgan odam xalq tetardi deydi. Qashqadaryo xalqi, o'ting beraman. O'lmas kashi, hozir kallachangni ikkiga bo'lib qo'yaman. Sansiramay gapir, yoshim nechidaligini bilasanmi? Nechida yoshing? 999 da. Ha, menga kir. Tushunmadim. Minglarga kir deyapman. Hamma tushundi nimaga nam yoqiganingni. Davay jangga. Asha birama o'ylasangiz, kalkashay. O'rgimchak odam, meni qo'rqitmoqchi bo'lma, hozir hammangni toshga aylantirib qo'yaman. Ye, toshga aylantirar ekan. To'sing nimani? To'singni. Unaqa ma. Endi sehrliman, tor bolg'ayni ber tur. Arra karra barra, shop shop bobolari. Chop-chop bobolarim! Chop-chop bobolaring o'lay, chopda sani. Ey, ahmoq qilyapti bizani. O'tmaydi hech qanaqa. Bu ham ta'sir qilmadimi? Yo'q. Ana endi eng kuchli qurolimdan foydalanaman. Foydalan. Qani og'zingdan qoning kelib axtalasan. Nodirangan quroldan foydalan. Men o'zim quroling yo'qmi? Ey, shantaj kashi yo'qoldi. Keling, yosh qiz. Men sizni kashidan qutqaraman. Ayting, siz uchun nima bo'lay? Ot bo'lib kishnaymi? E-a. Yo, mushuk bo'laymi? Wow. Ayting, yo qurvoqa bo'laman. Vak, vak. Tanlang, to'yimiz bo'ladi. To'ylarimizda mazza qilib o'ynaymiz.
Hayran komayla Luisa bu stilde menden uğurlagan. Hey, man bildim. Ulmas keşeydi canı tuxumda. Onu tuxumunu sindiriş gerek. Tipim mi ya? Töxte, töxte. Tintek mi sen? Ye. Oldu onu tuxumunu topuş gerek. Ulmas keşeydi tuxumun kayırda. Ne mesela anki şikafta tura adamı? Ah, hala dinlikte. Oğlum çek. Hadi, ap çıka ben. Bana, bana. Ketip kalmadıyla mı? Bana beni canım. Habibi ya nur il ayni, sakin hayal. Aşık da el ismin, vela gıyrak dizeli. Umrum bir nabılı öyleme kendim. Ölmez keşeğine tuhumunu yaşıyorup kolamandı. O kettiler bir kere gitme genekken. Tuhum kuvvet bir adı deyip. Ölmez keşey. Abi John'un ilk deyken ki bittasını padişke kılıyor bize ki. Birey mi? Ha? Buldu bitti şartım var. Bana şunu orkasını ne mi yazılgen bize şüsüle. Davay. Damas Filistin! Damas, damas, damas! Ey, şimdi kahramanlıkla damas takılamız! Ey! Ana kanca küçük keresin lan, işini kimiysem bir şakalık çıkı yaptı. İbi zaka, zaka! Gittik, gittik!